Temurxo'ja Abduxoliqov yangi mavsumni Qizilqumda boshlamasligini ma'lum qildi. Qatarda bo'lib o'tayotgan Jahon chempionatining eng yosh terma jamoalari ma'lum bo'ldi. Qatarda bo'lib o'tayotgan Jahon chempionati kutilmagan natijalarga boy bo'lmoqda. Braziliya terma jamoasi Jahon chempionatining guruh bosqichlarida mag'lubiyat seriyasini unutib ketgan edi. Xususiy bu seriyaga Kamerun terma jamoasi nuqta qo'ydi. Kecha Braziliyani kichik Bruno hisobida mag'lubiyatga uchratgan Kamerun Braziliyaning jahon chempionatida mag'lubiyatga uchratgan birinchi afrikalik komandaga aylandi. Qatarda bo'lib o'tayotgan jahon chempionatida hech qaysi bir jamoa 100% natija qayd eta olmadi. Bugungi o'yinlar ro'yxati bilan tanishing. Jahon chempionati 2022 nimchorak final. 20:00 da Gollandiya AQShni qabul qilsa, 00:00 da Argentina Avstraliyaga uchrashuv bahsi bo'lib o'tadi. Videomiz yoqqan bo'lsa, obuna tugmachasini hamda bitta like bosib qo'ying. Qo'ng'iroqchani ham ustiga bosib qo'ying, chunki u yangi videolar o'tkazib yubormaydi.